Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz kuzatuvchilari. Hamma vaqtda sizlar uchun dum ajoyib sentrlarda va arzon kottejlarni ya korpuslarni reklamasini davom ettiramiz. Bugun bize kotelnini menimcha hamma biladi. Og'abek ko'chada, Rayhon bozorining orqa tarafidagi kotelnida shu yerda Navro'z Sobirovning ko'chasi bor ekan. Navro'z Sobirov ko'chasida gösterib o'tamiz. 130 metr kvadratli 2 etajli kottejimiz sotuvga chiqqan. Shu gösterib o'tamiz ish qatorida ichanda. Shu ko'chani boshqa İban tarafda doğru deyman. Orientirimizni biladigan odamlar uchun, bilmaydigan odamlar uchun qaytadan gösterib o'tamiz yana. Bu tarafdan kelsangizlar Navro'z Sobirov ko'chasina. Boshida uyni boshida. Bu tarafdan kelsangiz, bu tarafdan nere borladi? Bu taraf orientiri. Bu tarafdan geçsek Amina dükkanını Güllen yolunun üstüne çıkılады yine. Şu an tarafta girip baramız 130 metr kvadratlı ortada joylashgan hovli-joyimiz sotuvga chiqadi. İşte arkamda durgan 2 etajli yine gaz, svet, suv bedan muammo emas, chunki shaharning sentrida joylashgan. Bir odim bana chiqaman desangizlar, universitet, bana chiqaman desangizlar, aeroport. Hamma tarafi qulay bo'lgan, işte 2 etajli hovli-joyimiz. Eni 7 metr. Kuruluş astı meydanı 130 kvadrat, yaşaş meydanı ise 100 metr kvadrat yine. Hemmesi bir kilatip salınganlı, ortasında yine ışık hovli-joyimiz yine. Eşikimiz demirden boğan, çıraylı eşiklerden, bunda gaz çöçkimiz yine. Bismillah bir qatar giremiz, girende yine dağlanımız. Remontimiz yine girenden dağlanımız durttu. Oturuş yine ugalokları bilen. Joyni obzor qilmasdan burun bir qator narxini aytib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefonlashib, pastda uyni nomerini durtib, uy niyasini during. Pastda uy niyasini nomeri durtib, bemalol sodalashib olaverasizlar. Narxi 700 milyon 130 metr kvadrat. Shaharning sentridan Navro'z Sobirov ko'chasida yine. Remontimiz fonda durdu. Patologumuz ham şifakologga fonda durdu yine. Perdelerimiz nav kalış, nav geçişini uy niyasi bilen sodalaşkan halda, gelişken halda xarid qilasizlar. Shuning uchun bir qator joylarni gösterib o'tamiz sırasıyla. O'ng tarafda ikinci etaj uchun zinamiz, bu tarafda esa sanuzelimiz. Bir qator gösterib o'tamiz. Polni kafellashtirilgan Aristoni unitazi, tualet, banisi hamma o'zi joylashgan. Radiatorlari qarang. Bu tarafda kuxniy zonamiz yine. Kuxniya. Endi ugalok o'tiradigan chiroyli. Bu yerda kotyolimiz. Agusi bormi? Agu ham bor ekan. Yuvinishdan aytishda bilasizlar, agu degan narsa katta o'yinda suv ichida qizib turadi. Eng asosiy joyi 130 metr kvadrat bo'lgan taqdirda o'zini qo'shimcha bog' ham bor ekan. Bog'i chiroyli bu narsani masalan aykaman desangizlar ham, boshqa qilaman desangizlar ham, daraxt ekasizlarmi yo bo'lmasam shashlik pishirmakami, masalan dam olish kunlari polni qilsa bo'ladi. Ikkinchi sponlimiz ham ko'rsatib o'tamiz. Zinantebi kladopka ekan. Biraz qarang uncha ko'rinmaydirdi, lekin kladopka atib qo'yibdilar. Sponlidan bir qatorina servantlari bilan. Hozir esa ikkinchi etajda 2 dona sponli, bir zalni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yani ikinci etajımızda doğrudan yine sanuzeli, sırası tuvalet banisi bilen bir gösterip ötemiz. Keyin kalan zalı bilen 2 tane spanisini bir gösterimiz yine. Bu tarafta bir yatakxonamiz doğrudan yine. Akfalar bilen cihazlangan, radiatorlar demirden ekan, profillerden kılıngan ekan. Bu tarafta ikinci yatakxonamiz yine. Eşikler hem indi chiroyli eshiklar qo'yilgan ekan, shkaf yine mebeli bilen. Bu tarafımız ise zalımız yine. Depedeki mehmonxonamiz. Birinchi etajdagi mehmonxona endi dolan bo'ladi. Depasi endi mehmonxona edi. Konditsionerim beda. Olaman desangizlar narxi 700 milyon. Albatta bu baho kelishadigan narx. Bozor deb qo'yibdi, pastda uy niyasini nomeri sodalashib olaverasizlar. Shaharning sentridan kim joy qidirib yurgan bo'lsa, shu videoni tashlab qo'yinglar, bizlarga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.